Poytaxtimizda joylashgan Xalqlar do'stligi san'at saroyida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi va hokimligi tashabbusi bilan huquqbuzarliklarni oldini olishda xalqaro tajriba mavzusida 2-chi psixologiya ilmiy amaliy forum o'tkazildi. Tadbirni Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi boshlig'i o'rinbosari Zafar Alimov ochib berdi. Hozirgi kunda maktabgacha ta'lim tizimida 2503 nafar, xalq ta'limi tizimida 14272 nafar pedagog psixolog kadrlar faoliyat olib bormoqda. Bundan tashqari, O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2018 yil 23 avgust kunidagi ichki ishlar organlari boshqaruv, nazorat va shaxsiy tarkib bilan ishlashning samarali tizimini joriy etish bo'yicha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori ichki ishlar tizimida ham katta inspektor psixolog lavozimlari tashkil etildi. Hozirgi kunda Toshkent shahrida 22 psixolog inspektorlarimiz faoliyat olib bormoqda. Maqsad jamiyatimizda jinoyatchilikni oldini olishda psixolog xizmatidan foydalanish, ta'lim va turli tashkilotlarda faoliyat yuritayotgan psixolog xodimlarni sohadagi yangiliklardan xabardor qilishdan iborat bo'ldi. Sen qanaqa kasb tanlashing muhim emas. Aytadi, agar vaqti kelsa, etik do'st bo'lsang ham, sen o'zingni kasbingni shunda qanday sevib qilsang, dunyodagi eng zo'r etik do'st bo'lasan. Bundan tashqari psixologiya sohasida mutaxassis kadrlarni tayyorlash hamda amaliyotchi psixologlar faoliyatini takomillashtirishga oid vazifalarni belgilash, o'zaro hamkorlikni ta'minlash va mutaxassislarga amaliy yordam ko'rsatish. Shuningdek, ta'lim muassasalari psixologlarning kasb malakasini oshirish, o'smir yoshlar bilan ishlash jarayonida diagnostik ish uslublaridan keng foydalanish, shuningdek, yoshlarning nutq, kiyinish, muomala odobi va madaniyatini yanada yuksaltirish borasida olib borilayotgan ish spikerlar tomonidan tahlil qilindi. Ma'ruzalarda yoshlar va voyaga yetmagan hamda ayollar o'rtasida huquqbuzarlik harakatlarini oldini olishda jamoatchilik hamda ta'lim muassasalari o'rtasidagi hamkorlikni kuchaytirishning samarali usullari haqida ham gapirilib o'tildi. Xorijiy psixologlar ham o'z tajribalaridan kelib chiqib, jamiyatda uchrayotgan illatlarni oldini olishning psixologik yechimlariga urg'u berishdi. Forum so'ngida ishtirokchilarga Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining faxriy yorliqlari topshirildi. San'atkorlar tomonidan kuylangan qo'shiqlar yig'ilganlarga ko'tarinki kayfiyat ulashdi.